Assalomu alaykum, osonjonlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga judayam oson usulda tayyorlanadigan assorti salatni tayyorlanish jarayonini ko'rsatib beraman. Sabzavotlarni oldindan yuvib, tozalab oldim. Jarayon uzun bo'lib ketmasligi uchun. To'g'ralgan pomidorimizni katta qozonimga soldim va ketma-ketlikda to'g'ralgan bodring, чеснок va qizil bulg'orni solib, ustidan 3 qoshiq tuz solib, yaxshilab aralashtirib oldim. Va bir qaynaguncha ustini yopib qo'yamiz. Bir qaynab chiqqach, oldindan to'g'rab olingan karomni soldim. Va yana yaxshilab aralashtirib oldim. Keyingi jarayon ko'katlarni solib olamiz. Xren, kashnich, ukroп va 2 qoshiq murch solib, yaxshilab yana salatni aralashtirib olamiz. Ko'p qaynatilmaydi. Bir qaynab chiqqach, salatimizni oldindan steril qilib olingan bonkalarimizga solib, bemalol yopib olsak bo'ladi. Pomidor to'g'rash jarayonida ozgina qo'limni kesib oldim. Mana pomidorlarimizni solib, salatlarimizni bonkamizni chiroyli qilib yopib olamiz. Hurmatli bekajonlar, osinjonlar, bu retsept sizlarga yoqqan bo'lsa, juda ham xursandman. Albatta sizlarga ham tayyorlab ko'rishinglarni tavsiya qilaman. Ekranda yaqinroq ko'rsataman. Hamma narsasi chiroyli, ezilmagan, yaxshi chiqdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.